mehmonlar, hurmatli polvonlarimiz, uzoq va yaqindan tashrif buyurgan aziz insonlar, hurmatli ko'pkari ishqibozlari bugun Qayroqli mahallasiga Sherzodjon, Bekzodjon akalarimizni yaxshi kuniga to'y tomoshasiga xush kelibsizlar. Hammalaringga rahmat. Bugun mana bu yigitlar Sherzod bilan Bekzod eldan duo olib, elni oldiga dasturxon yozib, katta maraka beryapti. Allohim to'ylari qutlug' bo'lsin. To'y bo'layotgan jiyanlarimiz, farzandlarimiz el xalqimizga xizmat qiladigan, elni qo'riga yaraydigan Qayroqli mahallasida ajoyib insonlardan biri bo'lib yetishligini Xudodan so'rab qolamiz. Bugun ob-havomiz yaxshi. To'y egalarining fe'l-qo'yiga qarab ob-havomiz juda chiroyli bo'lib turibdi. Ana shu uchun polvonlar sizlarga talabimiz bir-birlaringa hurmat bilan, bir-birlaringa yordam qilib, bir-birlaringa yordam qilib chiroyli o'yin ko'rsatasizlar. Chilvir degan narsa yo'q. Mana a'zolar, federatsiya a'zolari taklif kiritishyapti. Shuning uchun hammamiz amal qilishimiz kerak. Sog'lomlar ko'p, o'ynab kulib chopaverasizlar. Hurmatli hoji bobolarimiz, ishonmolar, bitta duo berasizlar. Ilohimiz, shu bugungi to'yimiz sog' salomat o'tsin. Polvonlarimizga Xudo kuch-quvvat berib, otlarimizni tayinlan shamol egan barcha insonlarni xonadonlarida mana shunday to'ylar, yaxshi kunlar bo'lsin. Bekzodjon, Sherzodjon ukalarimiz mana shunday to'ylarni ko'plab guvoh bo'lsin. Otalarini ruh arvohlari qo'llab, Xudodan nimaki niyati bo'lsa, niyatlariga yetsin. Bayramlarimiz kelayotgan, yangi yillarimiz omadli, barakali yillar kelib, mana shunday to'ylar, xursandchilik kunlar hammamizga nasib etgan bo'lsin. Amin. Allohu akbar, xush kelibsizlar. Ot aylantirish chilver qat'iyan man qilinadi. Xafa bo'lmanglar, biron kishi ot aylantirmaydi. Yana davom etkizing, yana. Yana. Bo'ldi. Ishtoloq 100 mingdan. Hayda. Xalom. Eshkafalikdan polvon keldi. Eshkafalik Alloh berdi bobomizni otlari bilan. Mulla Alloh berdi bobona to'polon laqabli otlari bilan keldi. Almas berga kel. Qo'lingni oshib berga. Chopini chopu. Almas polvon keldi Shorazarbon otlari bilan ochamaylidan. Shorazarbon otlari bilan Almas polvon keldi. Yettinda o'yladinglar. Tomoshabinlar sal orqadan baraka topinglar. Ob-havomiz yaxshi. Ishtoblik Samandar polvon nomidan 100 ming so'm. Ha, 100 ming so'm qara keldi. Shag'izmonlik Ulosh tog'alari nomidan 50 ming so'm. Shag'izmonlik Ulosh aka nomidan 50 ming so'm. Yakkalaysan. Ha, joyi. Tashla halol, baraka top. Az polvon keldi azizjon. Etak beshkapadan. Etak beshkapalik Shurat aka otimi? Qashqadaryo. Yakka bog'lik G'ulom aka otlari bilan keldi. Ana shu qaroqlog'ni bir taka deb aytasizlar. Ko'g'iloq 1 gilami 50 ming. Hojibon otlari bilan Algardan Jurabek polvon keldi, baraka top. Solimin Jurabek.
Hayır. Doktor doktor diye bu. Tamam. Müslüman Bolvan geldi tek bir şekilde. Şahız Mollik. Şehirdot akamızın bocaları Cemal Ake namıdan 200 müslüm karak geldi. Haydi Ümit. Halal. Kuyu kuşluğundan. İştolok. Namaz baba 100 dolar. Oruf Ake 50 dolar. Otabik Ake 100 dolar. Şamrok Togası 100 bin. Şanazar poçası. Eşnazar poçası. Bütte gülüm. Bir içki. Karim Baba, bir içki, Mahmur Bülası, 1 milyon, Sultan Murat poçası 100 dolar, Maksatullah poçası 100 dolar, Hasan Kuşnusu, Ütük Sultan, Kamal Togası, 100 bin son, Ergeş Ake 100 dolar, Tugal Ake 100 dolar, Nural Ake Amakisi 50 dolar, Azim Patron oğulları Lütfullah'ın namıdan 100 bin son, Sayfı Bülası 100 bin, Nural Amaksı 100 bin, Dili Togası 2 gilam, Dilaka oğulları Mansurcan 100 bin son, Casur Amaksı 200 bin son, Ergaş Duktur 100 dolar, Abdülhamit Togası 1 milyon, Kamal Togası 100 bin, Amin Bula 50 dolar, Nadir Bulası 200 bin sum, Anwar Bulası 200 bin sum, Canibek Jurabek, Canibek Jurabek oğlu 100 bin sum, Sayfa Aka Bezot, kaynataların namıdan, bitteden toy, Şamşı Aka, Şamşı Reis Şerzot, Aka kaynatası namıdan bir toy, Orfa Maksi 50 dolar, Bekbro Togası 100 bin sum, Kolu Domla 100 bin sum, Fahrıdın Togası 100 bin sum, İlham Rüstem oğlu 1 gilam, İlyas Amaksı 100 bin, Fazlı Siminci 100 bin, Racabaka oğlu Cahan 50 bin, Dostan Togası 1 kuşkor, İbot Vayınlı Togası 100 bin, Samı Kaynagası 100 bin, Sıraç Kiyoları Alakotundan 100 bin, Sıraçıdın Togası 200 bin sum, Sadrıdın Togası 200 bin sum, Sadrıdın Domla Galip Togası 100 bin, Ravşan Amakisi 200 bin, Ravşan Akı Oğullardan 2 kilen bir çapan, Kur'an Baba Amakisi 200 bin, Sultan Murat Poçça, Poççası Cuma Bozor'dan 100 dolar, Maksatullah Poççası Alakotundan 100 dolar, Mamur Poççası Şitop'tan 100 dolar, Mahmutkul Hamsiyası 1 gilam, Zoyur Cürası 1 gilam 50 bin, Bigel Amaksı 1 taka, Maruf Hamsiyası 1 gilam 50 bin, Şitoplik Samandır Polvon 100 bin, Algar'dan Sok Polvon 100 bin, Çağızmanlık Cemal Aka 300 bin sum, Şerzatçı'nın dostları namıdan bir tane. Bana şimdi sorular, konudolları daha, bana şimdi toy, yakışık kulları nasip etken bütün. Hayır, Şaban, bir gilam 50 bine geldi. Şahbaz Polvon geldi Şitop'tan, Erke Fermi'yi de otu bilen. Abbas Haydar, Cilog'da olup. Hayrohlik Son Bankir nomidan 200 ming so'm qaro keldi. So'mlarga shartnoma keling. Abbos Ayda. Halol. Baraka top. Abbos Polvon Tursunqul rais otlari bilan keldi. 1 kilo 50 ming so'mga. Uzun qishloqdan Abbos Polvon
Suqur reis toti bilan keldi. Quruq uloq bir taka. Qara uloq bir ko'rpa yillik musu. Mana shunday to'yni tashkil qilgan to'y egalariga katta rahmat. Hayda hayda. Hayda. Halol halol. Halol chopma. 50 ming 1 kilomga. Teganalik Bekzod bo'yni oti bilan. Kim nomi? Qo'ya keldi. Muxtor bo'y nomidan 100 ming so'm. Yalpoq tepalik Zuhriddin oti bilan. Yalpoq tepalik Zuhriddin oti bilan Zuqishloqdan Rifat polvon keldi. Bir taqada. Hayda. Hayda. Halol. Uluq polvon keldi Urgutdan. Ali Hojibov otlari bilan keldi. Ali Hojibovga rahmat. Keyingi o'g'lar 100 ming. Qolgan 2 ta o'q 100 mingdan. Baqim bo'layapman. Zayn Raisbov nomidan 100 ming so'm qora keldi. Bochvonlik Zayn akamiz nomidan 100 ming so'm qora keldi. Haydi bobo. Haydi. Halol nozim polvonniki. Raisbov notlari bilan. Joni Qul Raisbovimizning otlari bilan keldi. Nozim polvon barakato. Ne barakat. Hey. Chop. Turkulga 15-chi kuni mehmon chiqasizlar. Kimni o'ylasin? Nemat aka, Nemat. Nemat aka xonadoniga, Nemat rais xonadoniga 16-chi kuni katta ko'pkari to'ylar bor. Barakatop, halol. 100 ming so'mga keldi. Azizjon polvon. Etak beshkapadan. Turkuldan Nemat rais bo'y 100 ming so'm qaro qo'yib, 15-16-ga katta ko'pkari to'yga hammalaringni taklif qilyapti. Aziz polvon keldi. Yakka bog'lik G'ulom aka oti bilan. 9-chi kuni katta ko'pkari to'y. Aliniki. Ali akani xonadoniga. Ali aka xonadoniga 18-ga tushasizlar mehmon. Kangzonga 19-chida katta ko'pkari to'yga hammalarni taklif qilyapti. Qo'ch tomosha ber. Yo'q. Sen bilesen. Bak bak avuçsun. Dersin mi? Dersin mi? Ciyan he ciyan. Yürüker. İnan. Belliye de çakır. Yardım bir. Aydan, aydan, aydan. Çekirik oturları, un tamam, çap tamam, bereket okunlar. Öğüt arkarıkta. Murat polvon hayda. Mana mana polvon. Hayda Azamat. Hayda Azamat polvon. Hayda Azamat. Tashla halol. Azamat polvon keldi bir takaga. Zohiddin Xon Shonbon keldi. Kilam 50 mingga. Oynazar Geyni otları bilen Tarık Tepe'den Oynazar Geyni otu bilen Azamat Polvon geldi Kulkuşlok'dan Kulkuşlok'dan verin Kulkuşlok'lik Cahber Akan otları bilen Kulkuşlok'lik Cahber Akan otları bilen Zavkı'dan Konişan Bom geldi Gülam 50 bin. Gülam 50 binler üstü olak böyle peynler. Haydi. Bunu söyleyeyim orta beri şaşma. Ham bana kuldan kimeydi. Şuşun barakaga yonda şükürek. Haydi Absalom. Halol.
Absalom Polvon keldi. Kamangorondan. Bir kilom 50 mingga. Jurabek damasini otib bilan. Kamangoronlik Jurabek damasini otib bilan keldi. Bay. Kamangoronlik Jurabek damasini otib bilan Abdusalom Polvon keldi. Kim janjol qilib derga? Ha, borgan. Halol. Azim patronni otdi. Jurabek polvon keldi. Jurabek polvon Qayroqdan Xudo rahmatli Azim patron o'g'lini tullakan otlari bilan keldi. 1-2 Xudo rahmatli Azim akamizning o'g'li Oti bormaydi. Lutfulla kanotlari bilan keldi. Lutfulla gilam ichida oti bilan. Solvino. Hayda Jahon. Halol Jahon polvonniki. Qaroldan Jahon polvon keldi. Zaman aka kelamini. Bir termos 50 ming so'mga. Jahon Saidqul fotochini oti bilan keldi. Saidqul fotochini chayka laqabli oti bilan Jahon polvon keldi Qayroqdan. Chekkaroqqa chap tomondagilar. Ey jo'ralar, baraka topinglar. Sal orqaroq o'tinglar. Sizlarni ham Hayda Malik halol. Malik polvon. Algarlik Malik polvon o'zini oti bilan bir takaga yakkalab halollab keldi. Halol musulmon polvonniki. Bir gaz plita 50 ming so'mga keldi. Yetak besh kafadori bilan keldi. Taka yo'q edimi? Yo'q. Ishon qulaganimizning oti bilan keldi. Musulmon polvon yetak besh kafadan baraka top. Otlarni yig'ib toylar. Hayda, baraka top hayda. Haydaysan. Yakkalaysan. Begmurod halol. Halol. Ismiga o'zini oti bilan. Qanday Begmurod polvon? Qo'qishlog'dan Toyir polvon keldi. Bu ham yosh polvon. Dabay o'sho. Kimniki Toyir ot? Qingirlik Jamshid Mayizchini oti bilan keldi. Qingirlik Jamshid Mayizchini oti bilan Toyir polvon keldi. 100 ming so'mga. Uramaslik Shokir aka nomidan 100 ming so'm qaro keldi. Halol Samandar polvonniki. Samandar polvon 100 ming so'mga keldi. Vag'ashlik Abdurashidmon otlari bilan. Vag'ashlik Abdurashidmon oti bilan Samandar polvon keldi. Bering solma. Hayda tashla halol. Bek polvon keldi. Ana endi o'zildan. Qingirlik Namoz domlani otlari bilan. Qingirlik Namoz domlani Erkatoy laqabli otlari bilan Bek polvon keldi beshkaldan. Jan Jilodoli bayda. Salomino Bek polvon. Hayda Ravshan. Hayda hayda Jilodoli yordam qilindi uzoqdan kelyapti. Hayda. Qo'y bir kesin endi. Qo'sh tomoshabin. Hayda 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 hayda. Qo'y endi Marraga keldi. Marraga keldi halol. Halol Ravshanniki. Ravshanniki halol. Berga kel. Halol bo'lgan uloq chopma. Sariq tepadan Ravshan polvon. Sariq tepalik Ilmor polvonning yangi otlari bilan keldi. 50 ming bir adyolga.
Pastagi uloq utuk dostga 50 ming. Sog' hayda. Hayda sog' polvon. Halol. Bir utuk dostga 50 ming so'mga. Beshkanlik Baxtiyor Amerikani kobrasi bilan keldi. Baraka top. Baxtiyor akamizga ham rahmat. Sevrov reis nomidan 100 ming so'm qaro keldi. Rahmat Sevrovjon. Xonadoningizda mana shunday to'y yaxshi kunlar bo'lsin. Halol Jurabek polvonniki. Algardan Jurabek polvon 100 ming bir etib do'stgaga keldi. Etak beshkapalik namoz akamizni otlari bilan, namoz Kubayev otlari bilan keldi. Hayda hayda. Hayda manlar. Halol. Almas polvonniki halol. Xo'jaydovdan Almas polvon Vuslik Abdurahmon hojini otlari bilan keldi. Vuslik Abdurahmon hojini otlari bilan Almas polvon keldi. G'ayrat xushobi qo'sh tomoshabin. Chekkaga tur desa turmaysan. G'ayrat polvon keldi Lizva bilan. Shag'izmonlik Sevrov reis otlari bilan keldi. Solmino. Xushor bu g'ayrat. O'zgarma qildi. 3-chi bir tifol. Iltimos, baraka topinglar. Hayda G'iyos, halol. G'iyos polvon 1 gilam 50 ming so'mga keldi. Qirqishloqdan. Urahvoyjonlik, nima deydimi? G'iyos polvon keldi Qirqishloqdan. G'iyos kimni keldi? Xudo rahmatlik Suyunboy akaning otlari bilan Urahvoyjondan. Joy jannatdan bo'lsin Suyunboy akamizga. Urahvoyjondan Suyunboy akaning otlari bilan keldi. Qiyosat qiladigan, elni koriga yaraydigan rizqi uluq, fayzi baland, rizqli nasibali yigitlar bo'lib yetishsin. Lazjon 100 ming so'm qora qo'yib rais bo' elimdan duo olib bering. Xudo o'g'ilcha bersa men ham Bekzod akam, Sherzod akamday mana shunday el xalqqa katta to'y qilib beraman deyapti. Mana shu yerdagi aziz insonlar, eshon bo'larimiz, hoji bo'lar bitta shu yigitga duo berasiz. Amin. Xudo Qo'chqorday o'g'il bersin, katta ko'pkari to'y qilib berasiz. Allohu akbar. Niyatingiz. Niyat Fahri hayda. Yen Shahboz hayda hayda. Shahboz hayda. Halol Shahboz polvonniki. Shtobdan Shahboz polvon keldi. Shodiyor Damascini yangi otlari bilan keldi. Shodiyor akamizning yangi otlari bilan Shahboz polvon keldi shtobdan. Tepal demo. Samandar hayda. Hayda Samandar. Halol Samandar polvonniki. Samandar polvon keldi shtobdan. Vag'ashtilik Abdurashmon otlari. Oradaki olanlar ikitası 100 binden, üçüncü olan yavaş polvonlarımızga 50 bin bir tifal. Hayda gayret kıpça basan. Geldi Kocaydoğ'dan 100 bin sümge. Kıngırlık Nabire istotları bilen. Kıngırlık Nabire istotu bilen Kocaydoğ'dan Sarver polvon geldi.
Baraka top, salomingdan. Sinimda bu. Ne polvon? Kırıldı. Almos hayda. Hayda almos. Halol. Bo'slik Abdurahmon hojining otlari bilan. Bo'slik Rahmon hojining oti bilan. Almos polvon keldi Xo'jayduqdan 100 ming so'mga. G'olib hayda. Qobil polvon jilovda g'olib hayda. G'ayrat Qobil polvon. Tashla halol. Uzoqdan keldi. Tashla qo'y. Marraga kelgandan endami. Halol. Beshkaldan Qobil polvon keldi. Xo'jayduqlik Murzoqul Qassob to'ti bilan keldi. Tefal 50 ming so'm. Bering. Ellik ming adyoldan üç dolar talep geliyor. Hayda. Ana şu burçak katayla. Mısırlardan baraka topingler. Absalom hayda. Absalom bu tomonda, bu tomonda. Halol. 1000 birodi olgan. Abbos Damasini oti bilan. Katta kamangaronli Abdusalom polvon kamangarondan. Halol Malik polvonniki baraka top. Algardan Malik polvon Urgutlik Ergashakamizning otlari bilan keldi. Urgutlik Ergash Kamazchini otlari bilan Malik polvon keldi Algardan. Koch. Koymaysan polvon. Qayrovuldan Qosim polvon chartoqqa birki. Qayrovuldan Qosim polvon chartoqqa birki. Qosim polvon keldi. Qayrovlik Eldor Gilamchini oti bilan. Mirzoqul akamiz nomidan 100 ming so'm qaro keldi. Rahmat Mirzoqul aka. Algarlik Mirzoqul aka nomidan 100 ming so'm. Ana shu toy ustiga hammalaring yaxshi bilasizlar. Hurmatli akamiz Xomit prokatchi nomidan 100 ming so'm qo'yildi toy ustiga. Hayda! Alohida o'rtaga taylaysizlar. Toy bolalarining bobolari nomidan to'qay Qayrovuldan Shahboz. Xomit akamiz nomidan, Xomit prokatchi nomidan 100 ming so'm. Kelasan, ot aylantirmaysan, chilvir bilan kelmaysan. Halol chopasan. Halol Abbos polvonniki. Uzoq shlodan Abbos polvon keldi. Ispanzalik Fazlakamizning otlari bilan. Ispanzalik Fazlakamizning otlari bilan Abbos polvon keldi. Ispanzalik Fazlakamizning otlari bilan Abbos polvon keldi.
tashkil etgan olog'i 100 ming birgina. Umid Polvonniki halol 100 ming bir gilamga keldi. Quyqishloqlik Toshkent davlat otlari bilan. Quyqish. Shuna bola qo'zilmaydi. Yo'qing nazarda. To'y bolalarining tog'asi Mulla Abdumalik bobo nomidan 100 ming so'm qaro keldi. Rahmat Mulla bobo. Mulla Abdumalik bobo nomidan 100 ming so'm qaro keldi. Begmat Hayda. Hayda Musurmon halol Musurmon polvonniki. Musurmon polvon keldi. Etak beshkapadan. Mansur Hayda toy ketdi. Ana shundan toylaysan qiyos xushor bo'lib. 50 metrdan keyin toyla, hamma ko'rsin. O'rtadan Hayda. Jahon qo'y urug'i hunaringni qilma. Qarasi tizamlab aytadik Sherali aka. O pastga Hayda ana shu yerdan. Toy ko'tarildi qoch. Qoch. Jurabek Hayda. Hayda qo'lingni ko'tar. Halolingmisin Jurabek bola. Ispanzalik Ibrohim Hojini otlari bilan. Ispanzalik Ibrohim Hojini oti bilan Jurabek polvon bir toy 100 mingga yakkalab halollab keldi. Haloling bo'lsin. Shavoz berga kel. Jurabek haloling bo'lsin, baraka top. Hoji bo'yga ham rahmat Ibrohim akamizga. G'ayrat polvon solimni oling. G'ayrat solimini ber. Qosim nomidan 100 ming so'm qaro keldi. Qochayev charsati bo'shatib qo'y. Gaz plita 50 ming. Hayda. Namozov Nodir aka nomidan 100 ming so'm qaro keldi. Rahmat Nodir aka. Namozov Nodir aka nomidan 100 ming so'm qaro keldi. Yuqori Qayroqdan. Qoch tomoshabin. To'y bolani tog'asi Ramazonni jo'ralari nomidan 200 ming so'm qaro keldi. Baraka topinglar. Ramazonni jo'ralari nomidan Ramziddin nomidan 200 ming so'm qaro keldi. Qochay. Chekara qotirin mana shu bolalarni o'r orqaroqqa. E birovni marakasi yaxshiroq o'tsin. Nagoloq yoshlar uchun 50 ming. Bunga haydab o'tmanglar. Pastdagi uloq. Va 50 ming bir gaz plita. Tomosha bel xushor bu. Thank you.
Hayda Sardor. Halol Shavmas bo'lmoqniki. Nodir Namozov sizni chartaqa chaqiryapti. Nodir sizni chartaqa chaqiryapti. Halol. 50 ming so'mga keldi Jahon polvon. 50 ming bir tifalga Shamas polvon keldi. Kichkina kamangaronchalik. Kichkina kamangarondan Ahmad aka notlari bilan keldi Shamas polvon. Jahon polvon o'zini oti bilan keldi. Ramazonni kustoshlari nomidan 200 ming so'm qora keldi. Toyvonlarni tog'asi. Hozir mana shu ikkita ulog'ni Ramazon nomidan 100 mingdan 200 mingga talab kelasizlar. Ramazon qo'ydingmi? Mayli, qarshi bundan baxtim beraverasiz. Nima deydi? Hakim, hakimni kimdan chaqiray? Hakim, hakimni chaqiray. O'ramas hakim aka chaqiray. O'ramaslik hakim aka sizni chartaqa chaqirchayapti. Qayroqlik hakim adashingiz chaqiryapti. Halol. Tan Tochvonlik Zayn Shifirdi otlari bilan. Tochvonlik Zayn aka otlari bilan keldi. Samandar polvon shtobdan solimini bering. Halol Shahbaz polvonniki. Shtoblik Shahbaz polvon o'ramaslik Qodir aka otlari bilan keldi. Sharra laqabli oti bilan. Begmurod polvon Algardan. Algarlik Sultan aka otlari bilan keldi. Algarlik Sultan akamizning oti bilan Begmurod polvon keldi. Nima oldi? Hozir nima aka? Polvonni sol. Nima? Begzod akamiz xonadondagi yaxshi kun. Sherzod aka xonadonlardagi yaxshi kunlar. Sizlarga ham nasib etsin. Shuning uchun iltimos, chekara ham turib mazza qilib tomosha qilsangiz hammaga ko'rinadi. Xudo rahmatlik Azim Patron o'g'illari Eldorjon nomidan 200 ming so'm qora keldi. Rahmat Eldorjon. Eldor ukamiz nomidan 200 ming so'm qora keldi. Halol musulmon polvonniki. Etak beshkapalik musulmon polvon Etak beshkapadan Mansur Brigatta otlari bilan keldi. Yaponcha laqabli otlari bilan tashla halol. Fahri polvon kelmoqniki ham halol. Sariq tepalik Fahri polvon Sariq tepalik Anvar Rivizordi otlari bilan keldi. Tolib Hojibon otlari bilan Almas polvon keldi. Vag'ashtilik Tolib Hojibon otlari bilan. Uchta uloq 100 mingdan. Hozir 100 mingdan ketdi. Nechta qopdi?
Buradan 100 bin sum kara geldi. Yerdagi lovar 100 bindan. Pastdagi loq ko'tarildi. Zo'r bilyapman. Hakam ishda. Tomosha bu. Ayog'idan chin ursa olganmi deyman, to'xtatib o'bir otdi. Quloq orqaga tushdi. Qarash quloq kelyapti. O'zingni chekaga o. Halol. Halol bu ham. Umid polvon keldi qishloqdan 100 ming so'mga. Komandirlik Shavkat Damazdoti bilan. Palvar polvon keldi. Shtoblik Zubro polvon keldi. Hokimlik Zubro. Chop. Shtoblik. Gilam 50 ming so'mga. Gilam zotdan. Ziyodlar bu otlar. Ziyodlar bu otlar bilan keldi. Qayroqdan ziyodlar bu otlar bilan. Mulla Jahonam qirdi bugun. Halol. Ravshan polvonniki halol. Sariqtepadan Ravshan polvon keldi. 50 ming bir gilamga. Kamangaronlik Surojxon Ishonbovning otlari bilan keldi. Kamangaronlik Surojxon Ishonbovning otlari bilan Sariqtepadan Ravshan polvon keldi. Rahmat Ishonbovimizga. Chekara qo'yib tomoshabin. Quloq ketdi o'ng tomonga polvonlar. Tomoshabin. Bolat, mavidi tanir. Qorboy mana shular salom orqaga qo'ying, baraka topkunlarni. Yo mikrofonda ovoz eshitilmayaptimi deyman. Mumtoz bu tomonga qaramaydi. Haydi Mumtoz. Tashla endi, halol. Qo'yil qoldi, beyib keldi. Mumtoz polvon keldi. Zambaraklik Mumtoz polvon. Azamat akan otlari bilan bir o'tuk doshga 100 mingga keldi, 50 mingga. Halol Doston polvonniki. Doston polvon keldi shtobdan. Shtoblik Doston polvon keldi. Qo'yni oti bilan keldi. Ravotlik Kamol akan otlari bilan keldi Doston polvon.
Ko'tarildi. Xo'ch, traktor kelyapti, xo'ch. Xo'ch, hayda, hayda, hayda traktor hayda. Ikki taka ustun 50 ming hayda. Qobildim. Hay jurlar, hoy jurlar. Polvonniki. Xo'jaydullik Sarvar polvon Qingirlik Nabreis toti bilan bir o'tgi dostga 100 mingga keldi. Bir o'tgi dostga 100 ming bering. O'tgi dostga ham bering. Nabreis toti bilan keldi. Malik hayda. Halol Malik polvonniki. Mirza xalqimiz tinch bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin. Ana shu taylanadigan uloq mayda to'y bo'lgan yigitlar ajoyib inson bo'lsin. Hammalaringa qo'sh kelsinlar. Amin. Allohu akbar. Hammalaringa katta rahmat. Sog' bo'linglar. Yerma, yerma. Yerma, shibirma. Meniki o. Yermana. Uzoq ketmayapmi? Ha, ha. Uzoq ketmayapmi?